Mana 23-may muborak juma kuni Asakabank tarafidamiz. Namzor bog' burasi park. Labo xizmatlari 93 bilan 370 80 33 93 bilan 370 80 33 Labo xizmatlari mebel tashigani masalan. Sekin olishim kerak. Telefonim pulpillab ketadi, yuritmay yangisi. Bu safar gullar ekishmabdi bu tarafga. O hokimiyat taraflariga ekishgan. M&M shop arzon magazin. O na oq zdaniye Asakabank. Ana sekin piyoda 20 daqiqada yetib boraman. Shoshilib agar yursam. Mazza ertalabda chiqish kerak. Soat 9dan 5 daqiqa o'tyapti. 29 daraja. Alhamdulillah, sentr tarafga ketyapman. Ana shu Asakabank oq zdaniye. To'g'ridan ketilsa, sentrga ekstreni taraf. Oy, bismillahirrohmanirrohim. To'g'rilashibdi. Bitta chuqur bor edi, chuqurni to'g'rilashibdi yaxshi. Trotuar chiqdi. Qishda turuvdi. Chorracha. Sentrga ketyapman piyoda, San'at saroyi tarafdan. O'rtoqlarim, to'g'ridan ketsa Kalinskiy massiv. Ashyoqdan to'g'riga yuraversangiz piyoda Kalinskiy massivga. Yashil. Biz chiqaylik. Bu tarafga o'tib olay bo'lmasam. Yashil tugab qolmasin. Bismillahirrohmanirrohim. Ana mashinachilar. Oy. Pulpillab ketayotgandi telefonim. Zapravka, benzin zapravkasi. Gullar magazini. Mana daraxt mazada. Ro'za rangda. Mana chiroyli joyga keldik. Qimirlamasdan sekin olsam, mana chiroyli daraxt. Chorraha. Chiroyli joylar. Mana shular olma bo'lib qolganda edi, mazza. Olma daraxt bo'lib mevalar tushganda yub yeyishib olardi odamlar. Chiroyli mana shunaqa bo'rik bo'lsa. To'g'ridan ketamiz, ekstreni taraf. Aynet klinika bor ekan. Hamma joyda больница, klinika, poliklinikalar ochilib ketdi. Tavba qildim. Allohim sog'lik ber, barchamizga kuch-quvvat bergin. Kamroq yeb, ko'proq harakat qilishimiz kerak. Uning uchun Allohim. Har xil nima ximikat ovqatlar ko'payib ketgan. Go'sht yegani ham qo'rqib qoldingiz. Hamma yoqqa ximikat, antibiotik qo'shilgan.
nima ovqat yeysiz kasal bo'laverasiz. Nima qilish kerak? Yemasdan o'lish kerakmi? Hayronman. Astag'firulloh. Ishtaha ham yo'q amal. Yozda mazza ishtaha bo'lmaydi issiqda. Mana kecha kundan beri diyetadaman. Ishtaham yo'q chunki mazza qilib yengil bo'lib yuribman, alhamdulillah. Organizm o'rganib qoladi, ovqat yemay yuraversangiz. Salqin joyga keldik. Облздрав deb qo'ygan. Eski sariq zdaniya. 40-yil zdaniyalari shekilli. Ro'paradagi 41-yil zdaniyasi. İki etajli, kirpichli dom. Mana salqin. Ama dam baribir. Dimmi, dim, короче. Chunki 39 darajə, 40 darajə. Mana Fergana viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi. 40-yil zdaniyasi ekan ro'paradagi 2 etajli eski bino. Bu yoshli paytda qurilgandi sariq bino, eski. Yozilmabdi nechinchi yil. Aptekalar ko'chasiga yaqinlashdim. Yigirma 23-may muborak juma kuni bugun. Salqin joydan ketyapman. Men bu nima ekan? Red laboratoriya, diagnostika laboratoriya. UZI, fizioterapiya, statsionar davolanish, tepa statsionarnish keladi, 2 etaj. Kolonoskopiya, gastroskopiya, laparoskopiya, laboratorniy tekshiruvlar, analiz topshiriladigan joylar ekan-da. Kirish bu tarafdan. Ekstreni bannisani oldiga yetib keldim. Mana ginekolog, UZI, statsionar. Statsionar degani yotib davolanish. O tepadagi. Tepada davolanib yotilayotgan. Uzoq viloyatdan kelganlar. Mana bu anaqa aptekalar ko'chasi. 8 daqiqa bo'lib olganimga sekin yurib olyapman. Telefonim qimirlagani uchun. Apteka bor edi, bekilib ketibdi shekilli. Dorixona 707. Dorilarga muhtoj qilmasin Allohim. Sog' salomat yuringlar, jon xudo. Topgan pul kasal bo'lsangiz doriga ketadi. Piyoda ko'p yurish kerak inshaalloh. Ko'p harakat qilish kerak. Kech payt umuman yemaslik kerak. Mana bu ekstreniy больницamiz. Hatta ehtiyot bo'lib o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ana piyoda keldim, короче. 20 daqiqami o'tdi. Kelgunimcha vaqt. Chiroyli chinor, uzun chinorlar. Ekstreniy больница burası. Bu ro'para aptekalar ko'chasi. Tapchikani ham klip qo'yish kerak. Necha daqiqa bo'libdi? 9:30 o'tdi. Sentrga yaqinlashdik, alhamdulillah. Dorixonalar ro'paramizda. Tutovnik bor ekanda, o'shancha shirin ekan hamma joy.
oq tut bor ekan, mana oq tut. Shiraq boradi. Ana hovlimizda mana shu oq tut bor. Yana o'syapti, chopib tashladik. Uni yana tagida o'sganlar yana olib tashlash kerak. Bo'lmasam katta bo'lsa shiraq boradi hamma yo'lda. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Farg'ona filial. Mana ekstrennaya больница. Salqindan yuraydi. Pipildiq haligi nima bor-u? Oshxona pipildiq deyapti. Ro'paramizda, mana ro'paramiz. Ekstrennaya больница burası. Katta. Necha yildan beri bor? Bilmayman, 70-yildan beri bor shekilli burası. Rosa nima? Eski больница, областная. Ana, uzun chinorlar. Bir daqiqadan o'tyapti video olishimga. Avtostoyanka burası. O bir tarafta ham 707 bor, bu yerda ham bor ekan 707 dorixona. Apteka. Kiyim-kechaklar, детский kiyimlar. Mana bu yerda ham 707 bor ekan. Dorixona. Ay, bismillahirrohmanirrohim. Ana yoshlar ijod bog'iga keldim. O'shda kutib turaman. Telefon qilsa, подписчисam ko'rishaylik deydi. Yozyovondan kelyapti. Ko'rishamiz. Bozorga kirib, dehqon bozoriga kirib video olamiz. Qiziqar ekan, bizam ayol ham billa video olaylik dedi. Nimani? Dehqon bozorini salat qilaman dedi. O'shanga produkt oladi ekan, o'sha bahona videoga olamiz dehqon bozorimizni. Bugun 23-may. Muborak juma kuni. Burası klinika, kantin klinikasi. Diagnostika, urolog, revmatolog, laboratoriya. Yoshlar ijod bog'ida kutib turaman. Telefon qilsa, yetib keldim desa, Yozyovondan kelyapti, Damas'da. Bozorning oldiga borib ko'rishamiz, xudo xolasa. Bu yerda ham nima shira bo'lib ketibdi, qaranglar. Anaqa tutda, qizil tutgan, shot tut va yerlar shunday shira bo'lib ketadi. Bu yerda yo'lga oyoqlar shunday kirib bo'lib ketadi. Piyada umuman yurib bo'lmaydi, anaqada. Yalangoyoq boshqa yurib bo'lmaydi. Oyog'im ham olib qo'yay, ancha bo'ldi olmaganimga. Mana piyada yetib keldim San'at saroyi tarafdan, alhamdulillah. Yaxshi ko'rgan yashil ko'ylagim kiyib olganman. Shtapilimni o'tganini tiktirdim Zakanaldagi chevarimga. Sevaman mana shu. Nima bor ekan? 2000 berib qo'yay. Anaqa sadaqachi. Sentrga chiqqanim yo'q. Anchadan beri. 2000 berib qo'yay. Mana. Ne? Yaşanlar bilan bemorgan. Hop, safarimiz bexatar bo'lsin hamisha. Allohu akbar. Bu o'rik, mana o'rikdan shira bo'lmaydi. O'rik yaxshi, ani tutovnik bor-ku, shot tutlar, oq tutlar. Hamma yerda shira qilib tashlayapti yerda, vallahi. Mana yoshlar ijod bog'i. O'sha yerda bir yerda kutib tursam, подписчisam telefon qilib qolardi. Keldim deb.
keyin gul bozorni oldida ko'rishadi. O'tdan keyin dehqon bozoriga kiramiz. Bo'pti aziz o'rtoqlarim, ko'rishguncha 15 daqiqa bo'pti olganimga.